Iymon yo'lin oqlagan, Qur'onni quchoqlagan, miskin ko'nglin ovlagan hoji otam. Muhammadga ummatlarim, qalbi pok g'animatlarim, jannatiy ne'matlarim, hoji onam. Obidasta qo'lida, joy namozni to'rida, saxovat har yo'lida, hoji otam. Xonadonim nuri otam, farishtalar huri onam, jannatda toj kiydirayin, hoji onam. Duogo'yim sarishtam, poyingiz ko'zga sursam, boringizga ming shukur, oq libosli farishtam, hoji bo'lgan hoji otam, hoji bo'lgan jonim onam, muborak bo'lsin bu kun.